Alaykum hamma. Assalomu alaykum hammaga. Bugun man "Невидимый прятаться и искать" degan o'yinni o'ynayman. Reytingi bu ham 89, o'tgan safar ham o'ynaganman. Тюрьма tanlagim kelyapti. Bitta o'tgan safar дом tanlaganman. Lekin 5 ta odam дом ga tanladi. Man berkinuvchiman. Bolalar, man monetga bekindim burchakka. Man burchakda turibman. Hech kim oldimga hozircha kelmayapti. Do'stlar, ровно 1 minut qoldi. Ko'rib oldi bola. Men joyimni qimirladim. Ey bola, afsuski yutqizib qo'ydim. Man keyingi safar yana shunaqa video olishimi? Ey, yoki yutdimmi? Mayli, keyingi safar shunaqa video olishimni xohlasanglar, obuna va layk bosib qo'yinglar. Hammaga rahmat, xayr.